Demek sud muhokaması devam etadı. Arizacı Uzavto Motors aksiyadorlik cemiyatının cevapkar monopoliyaga karşı kurash komitesine nisbatan maxsus komissiyanın kararını haqqi emas deb topish to'g'risidagi shikoyat arizasi yuzasidan sud majlisi devam etadı. Taraflar da ariza yuzasidan qo'shimchalar mavjud mu? Marhamat, nima deb iborat? Javobgar vakilisiz, to'g'ri? Javobgar vakilim. Familiyangiz aytib. Atamurod Sardorov Rahmatov. Atamurod, marhamat. Iltimosnoma O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy sud ishlari yuritish kodeksining 39-45 modda qarorlari asosida. O'zbekiston Ma'muriy sud ishlari yuritish kodeksining 39 moddasiga asosan ishtirok etuvchi shaxslar sudga iltimosnoma bilan murojaat qilish huquqiga ega. Shuningdek, ushbu kodeksning 45 moddasiga asosan nizomning prezidentiga nisbatan mustaqil qaror bilan arz qilmaydigan uchun shaxslar birinchi instansiya sudi hal qiluv qarorini qabul qilgunga qadar agar shu ushbu shaxslarning huquq manfaatlariga ta'sir ko'rsatadigan bo'lsa, arizachi yoki javobgar tarafdan ishtirok etishi mumkin. Ular taraflarning iltimosiga ko'ra yoki sud tashabbusi bilan jalb qilinishi mumkin. Monopoliyaga qarshi kurash qo'mitasi maxsus komissiyasining 2020 yil 19 avgustdagi qarorida iste'molchilar, dilerlik tashkilotlari hamda Azmat Avtomatik MCJ huquq manfaatlari yo'lga chiqarilgan. Yuqoridagilarni shuningdek ushbu ish bo'yicha ahamiyatli bo'lgan holatlarni to'liq aniqlash, iste'molchilarning dilerlik tashkilotlari Azmat Avtomatik MCJ huquq manfaatlarini ta'minlash maqsadida qo'mitaga, ya'ni bizga bitta narsaga e'tibor berishingiz kerak. Qo'mitaga murojaat qilgan, ya'ni o'sha ishni ko'rib chiqish uchun asos bo'lgan murojaat qilgan iste'molchilarni, ya'ni o'sha fuqaro yuridik shaxslarni hamda Azimat MCJ'ni nizomning prezidentiga mustaqil tarafdan arz qilmak uchun shaxs sifatida jalb qilishingiz kerak. Yozma iltimosnomangiz mavjudmi? Bor, bor. Iltimosnoma ilova qilib o'sha bizga murojaat qilgan 10 ortiq iste'molchilar hamda o'sha Azimatdan. Tushunarli. Demak, iltimosnomada siz murojaat mualliflarini hamda Azim Avtomotiv mas'uliyati cheklangan jamiyatini ish bo'yicha 3-chi shaxs sifatida jalb etishni so'rayapsiz. Aynan murojaat mualliflari toifasiga kimlarni nazarda tutyapsiz? Ya'ni o'sha qaysi bir nechta iste'molchi bo'lgan? Aniqlik kiritish kerak. Aniqlik kiritish kerak. Iste'molchilar bu yerda juda ko'p. Ularni chaqirish imkoni yo'q. Masalan, 2000 ta mashina sotgan bo'lsa, 2000 ta odam bu yerda chaqirish mumkin. To'g'ri tushungan holatda biz o'sha bizga murojaat qilgan, ya'ni 10 dan oshiq hozir sizga sudga taqdim qildik. Narx oshishi natijasida o'sha norozi bo'lib murojaat qilgan va o'sha mashina olgan murojaatchilar berdim, ilova qilib berdim, arizalarni bizga taqdim qilgan. Hozir 12 ta adashmasam. Tushunarli. Unda aytingchi, mazkur qaror, nizolashilayotgan qaror ushbu jalb etish iltimosi kiritilayotgan shaxslar va yuridik shaxslar, to'g'rimi? Jismoniy va yuridik shaxslar qaysi huquq manfaatlariga ta'sir ko'rsatyapti? Hozir aytadigan bo'lsak, iste'molchilarga nisbatan oladigan bo'lsak, iste'molchilarni o'sha bular tomonidan asossiz olingan daromadni qaytarish bilan bog'liq bo'lgan huquqlarni, ya'ni mablag'ga ega bo'lish bilan bog'liq huquqlarga ta'sir qiladi. Azim Avtomatikka esa shartnoma tuzish bilan bog'liq bo'lgan o'sha raqobat to'g'risida qonun hujjatlari talablari asosida shartnoma tuzishga muvofiq bo'lgan huquqni cheklaydi. Tushunarli. Rahmat, o'tirishingiz mumkin. Так, javobgar vakillar, iltimosnoma yuzasidan qo'shimchalaringiz bormi? Quvvatlaysizlarmi? Quvvatlaysiz. Arizachi vakillari, marhamat, iltimosnoma yuzasidan fikringiz. Hurmatli rais, agar shu ruxsat bersangiz, yana rus tilida javob bersam, bu e'tirozimizni bildirsam. O'zbek tilida gapira olasiz. Aynan, ommaviy axborot do'stlarida ham shu bo'yicha e'tirozlar ko'p tushyapti. Marhamat, endi menga osonroq, mayli harakat qilaman. Hurmatli rais aytuvchi, bu sud majlisida ma'lumki, monopoliyaga qarshi kurash komitasining tarkibida iste'molchilarning huquqlarini himoya qilish agentligi alohida tarkibiy tuzilma sifatida kiritilgan hamda u barcha anaqa представляет интересы потребителей, iste'molchilar huquqlarini manfaatlarini namoyon etadi, ularni nomidan himoya qiladi. Shu sababli ikkinchi tarafdan shuncha xalq odamlarni jalb qilish bu mantiqqa noto'g'ri. Bundan tashqari bevosita iltimosnomalarida
uşa üçüncü şahslarını, familia ismi şariflerini kurs açma yaptı. Doğru. Şu sebebli, şu sebebli iltim osnamanı kanu atlantırış rahat kılışın gizini sorayım. Rahmat, ütürşiz. Hoş geldin. Hadi, burada. Arizacı vakiller yarı kuşun çelabı. Bakalım, otakonu var mıdır? Otakonu var. 249. Yılan mahkemesinin tarafı olan Kastikonya Nizam Yasası'n. Bana göre karşı kuraş komitesi Mustafa Ravşı'da Urgençlik Kutubu, Kurala Müracatlarını uyurdu. Üç gün içinde Kurala Müracat Düşkenden diye Urgençlik Mürkezi işledi. Üç gün içinde bizde, yani kim nüsünü Arize Düşken olsa, o şanlar sana bize bir Arize Büyüce Barçam Hanım Otlarına deyip soruş gerek. Biz 15 gün içinde bunu takdim etmişiz gerek. 15 günden ki o bir ay içinde körüp çıkıp, uzun istimalçılarına cevap verişlerim. Kurala müracatlarının kuruş boyunca konum var. O konumda yan müddatı bir ay. Kurala müracatlarının kuruş müddatı. Ve eğer de bir aydan keyin kop ketadigan bo'lsa, u ham bo'lsa nazorat qiluvchi organining rahbarini kiritiladi, bildirishnoma. Keyin asosli qilib bildirishnoma bo'lgandan keyin haqqi bo'ladi. Yana bir oyga turishga. Biz o'rgandik. Sudga taqdim qilingan 17 ta qarorlar murojaati bor. Shulardan hurmatli sudya 12 tasi naqd bo'yicha, 2 tasi umuman bizning faoliyatimizga tegishli emas, qo'shib yuborilgan. Bittasi Norin Motobark aksiyadorlik jamiyatida velosipedni narxi oshish bo'yicha, kechirasiz. Velosipedni narxi oshish bo'yicha nega u taqdim o'tkazib javob berish kerak? Murojaatda murojaat qilgan. Bor, sizni sud bergan hujjatingizni olganmiz. Keyin undan tashqari boj masalasidagi yana bitta ariza qo'shib yuborilgan. Kechirasiz, bojni bekor qilish yoki boj masalasi mutlaq ularning vakolatiga kiradi. Bizga buni ta'siri yo'q. Bu ikkinchi vajim bo'lsa, o'sha fuqarolar murojaatlari vaqtida ko'rib chiqish bular mas'ul. Vaqtida ko'rib chiqib, ular javob bergan bo'lishi kerak. Ya'ni bu ish jarayoniga umuman taalluqli yo'q. Agar shu ish jarayonida bular tomonidan qabul qilingan qaror haqiqiy bo'lsa, barcha fuqaro manfaatlari himoya qilinadi. Agar noto'g'ri bo'lsa, barcha fuqarolarga o'z-o'zidan qarori noto'g'riligi yetkaziladi. Bu fuqarolar murojaatlari bo'yicha umuman daxli yo'q. Qo'shimchangiz bor? Marhamat, ota-bobo. Hozir bularni gapirayotgan gaplar umuman yurist emasligi menimcha ta'sir qilgan bo'lsa kerak deb hisoblayman. Bu yerda ularni murojaatni ko'rish yoki bir-birlariga hurmat qilgan murojaatni kelib ko'rish bilan bog'liq bo'lgan masala ko'tarilmayapti. Hurmatli sud, bu yerda ish ko'rish bilan bog'liq masala. Sizga taqdim qilingan asos bo'lgan o'sha iste'molchilar ro'yxatini berdim. Ularning manzili aniq hammasi mavjud. Bu yerda umuman hozir gap bildirilgan fikrlar ma'lumotasi yo'q deb hisoblayman. Taqdim eting. Juda ham muhim. Xalqimizdan asrab saqlab qolish va vatandoshlarimizdan qirilib ketmasligi qiladigan sayr harakat bo'ladi. Bo'lmang, bu sudur mantaj. Spektakl. Красиво. Ну, шашин турман, яшим 74-80 қарап кеткен. Яхши, Фуқарон Назаровмисиз? Худи шунда. O'tirib turing, sud majlisini bo'lishga haqqingiz yo'q. Ochiq sud majlisi. Sizga kim ruxsat berdi bilmadim kirishga. O'tirishingiz mumkin. Yo'q, bir sekund. Hurmatli sud. Men avvalroq sizlarni taklif qilganman. Sizni kotiblar telefon qilgan. Bir, ikkinchidan, men keldim. Sizlarning bu bo'yicha masalaga mana uncha nimam yo'q bo'lsa ham, nima deydi? Lekin men chiqishim boshqa narsada. Vatandosh. Yaxshi, o'tirib turing deyapmiz. Ruxsat bering. Men chiqib turaman. Menga 5 minut bo'lmasa, sizga pauza beraman, 5 minut hozir. Men shoshib turaman, uncha aytaman, muhim uchrashuv bor. Sizga shuni saqlab chiqdim, deb aytaman. Yaxshi, chiqib turing. Bilmadim, bu avto motorga murojaat qilyapsan. Так, qo'shimchalaringiz mavjudmi? Iltimosnoma yuzasidan javobgar ma'lumot. Hurmatli sud, hozir bular tomonidan kiritilgan e'tirozda bir qator masalalar sanab o'tildi. Jumladan ushbu masala iste'molchilarning huquqini himoya qilish bilan bog'liqligi. Birinchidan aytib o'tmoqchimanki, bu nafaqat iste'molchilarning huquqini himoya qilish bilan bog'liq, balki bevosita raqobat qonunchiligini va ustuvor mavqeini suiiste'mol qilish bilan bog'liq.
Xususan Azim avtomatik masalasida, Azim avtomatik bu o'rinda, demak, monopol korxona tomonidan o'z mavqeini suiiste'mol qilish natijasida bozorga kira olmaslik masalasi haqida so'z ketyapti. Shuning uchun bu yerda iste'molchilar huquqlarini himoya qilish to'g'risidagi emas, balki raqobat to'g'risidagi qonunchilik me'yorlaridan kelib chiqiladi. Bu birinchi masala. İkinci mesele, bize verilen müracaatlarını hepsini o zaman kurup çıkanımızı, bu müracaatlarını cemiyetki yuvarganımızı, cevabı hem verilen, bu yerde hazır ayıtı bitildi, mavzuga taalluqli bo'lmagan müracaatlardı. Lekin bu yerde biz aynen mavzuga taalluqli bo'lgangina müracaatçılarını taklif qilishini so'rayapmiz. Bir taraftan iste'molchilar huquqini himoya qilish masalasi bo'lsa, İkinci taraftan javobga mana bu yuqori narxlarning qo'llanilishi masalasida ko'rilyapti masala. Shuning uchun ularning ishtiroki muhim deb hisoblaymiz. Zarur holda qo'mita qoshidagi iste'molchilar huquqlarini himoya qilish agentligini ham jalb qilinishini taklif etamiz. Rahmat, o'tirishingiz mumkin. Prokuror, marhamat, iltimosnoma yuzasidan fikringiz. Hurmatli sud mas'ul bo'lsa, qo'mitaga bir nechta fuqarolar, yuridik shaxslar murojaat qilganligi sababli javobgarning iltimosnomasini qanoatlantiramiz. Sud mazkur iltimosnoma yuzasidan maslahat xonasida bo'ladi. Monopoliyaga qarshi kurash qo'mitasi vakili tomonidan sudga mustaqil talablar arz qilmaydigan uchinchi shaxslar jalb etish to'g'risidagi iltimosnomasini muhokama qilib, sud O'zbekiston Respublikasi ma'muriy sud ishlarini yuritish to'g'risidagi kodeksining 45-moddasini qo'llab ajrim qiladi. Javobgar O'zbekiston Respublikasi monopoliyaga qarshi kurash qo'mitasi tomonidan sudga mustaqil talablar arz qilmaydigan uchinchi shaxslarni jalb etish to'g'risidagi iltimosnomasi qanoatlantirishdan rad etilsin. Ajrim ustida xususiy tartibda shikoyat yoki protest keltirilmaydi. Qonuniy, значит, в части у нас один вопрос остался. В решении антимонопольного комитета 19 августа 2020 года было указано, что Узавтомотов нарушил требования статьи закона о конкуренции номер 10, то есть нарушил права других хозяйственных субъектов и создал препятствия для вхождения на рынок других хозсубъектов. Хочу отметить, что ответчикам не предоставлено не было нам никаких доказательств о том, что другим хозяйственным субъектам были созданы препятствия, в частности, то, что предприятие отказало кому-то из предприятий в представлении дилерства. В частности, чтобы было понятно, значит, дистрибьюторство УЗАВ Салатыни, если помните, в решении антимонопольного комитета было указано, что есть дистрибьютор инвест. Дистрибьютору УЗАВ Салатыни инвесту предоставлено не полностью право по реализации автомобиля на внутреннем рынке, а только в части акционных автомобилей. То есть есть дистрибьютор инвест, который занимается реализацией автомобилей, выходящих из автомоторса по акционному направлению. В указанном случае Автосанат Инвест взял на себя всю ответственность перед нашим предприятием за все финансовые риски и все последствия, связанные с реализацией данных автомобилей. Кроме того, инвест представил, на это прошу обратить внимание, что инвестом было направлено абсолютно всем дилерским предприятиям предложение об участии в данных акциях, то есть письмо оферты, в которые данные дилеры при ее акцепте или согласии могли бы участвовать. То есть по желанию дилера он мог бы принять участие в акции. Таким дам пояснение, значит, что это означает? Это означает то, что в настоящее время любой дилер как может приобретать автомобиль напрямую от УЗ Автомоторс, также при его согласии об участии акции он может приобретать автомобили через нашего дистрибьютора. Вот, таким образом, хочу отметить, что выводы, которые сделаны были комитетом в отношении того, что УЗАВТОМОТОРСом созданы препятствия для вхождения на рынок другим субъектам в части дистрибьюторства, они являются необоснованными и отчасти голословными. Кроме того, даже если следовать логике комитета, то действия УЗАВТОМОТОРС и Автосанат Инвест по логике комитета являются согласованными и имеют своей целью ограничение конкуренции. Вот при этом большая просьба ко всем представителям СМИ не вырезать никакие фразы, а сделать заявление в полном виде, как было недавно сделано со стороны Кунуза, когда часть фраз была вырезана. В соответствии со статьей 4 статьи 11 закона о конкуренции, запреты, указанные в настоящей статье, не распространяются на соглашение между хозяйственным субъектом, входящих в одну группу лиц. А понятие группы лиц дано в статье 5 указанного закона. Поэтому, проводя параллель с тем же Азим Автомотивом, нам
до сих пор непонятно, почему со стороны комитета, будучи государственным органом, полномоченным в области конкуренции, было немного превзято и однобоко трактованы нормы законодательства в данной сфере. И необоснованно, не доказано, меняется на факт нарушения антимонопольного законодательства. Спасибо. Спасибо, присядьте. Так, арзачили вакили томондан. Кушим чалю мауджут мейли? Йом. Арзачи вакиллер томондан, деп ма? Йом. Джаубгар вакиллер ма? Ушбу, важлар гейтрозлар збор? Рухсат бирсили. Буланы бүлдірген мәсәләләр бойынша. O'zimizdan fikrimizni bayon etmoqchiman. Avvalambor biz bilib olaylik, nima masala haqida so'z ketyapti. Demak, murojaatlarni ko'rib chiqish davomida oxirgi masala bu distributorlik bilan bog'liq masala. Distributorlik nima? Bugungi kunda jamiyat tomonidan mashinalarni sotishda dilerlar orqali sotiladi. Endi bular o'zligi har xil aksiyalar uyushtirishgan, mashinalarni har xil muddatli qilib berishga ana shu aksiya doirasida sotilayotgan mashinalarni faqatgina distributor orqali dilerlarga berish masalasi qo'yilgan. Ya'ni oddiy holda mashinalar zavoddan dilerlarga o'tib xaridorlarga borsa, aksiyaga berilayotgan avtomobillar zavoddan distributorga chiqib, distributordan dilerga chiqib, undan keyin iste'molchilarga yetib boryapti. Buni muhim jihati shundaki, bu yerda dilerlar oladigan marja bor. O'sha dilerlar oladigan marjani asosiy qismi distributorlarda qolib ketyapti. Ana bizga bir necha dilerlar murojaat qilgan, biz o'zimiz ham ishlasak bo'lar edi. Distributor bizga shart emas. U qo'yilgan talablarni biz ham bajarishimiz mumkin deyilgan. To'g'ridan-to'g'ri dilerlarga To'g'ridan-to'g'ri, ha. Ana o'sha aksiyada sotilayotgan avtomobillarni dilerlar biz ham sotaveraylik. Bizga o'rtagach kerak emas degan oddiyroq qilib aytganda. To'g'rimi shu gap? To'g'ri. Endi biz ko'rsatmamizni nima qilganmiz? Biz ko'rsatmamizda bu narsani faqat ko'rsatib o'tganmiz xolos. Demak, bu narsa jamiyatga savol qo'yilgan. Jamiyat agar biror bir diler distributor sifatida ishtirok etmoqchi bo'lsa, jamiyatga murojaat qilish kerakligi va ular bilan bemalol shartnoma tuzishga hech qanaqa to'siqli yo'qligi bildirilgan. Ana shu masalani biz fakt sifatida qayd etganmiz xolos. Bu narsani Azim avtomatik ishi bilan chalg'itmaylik. Bir-biridan sababi ikkita har xil masala. Azim avtomatik do'stlik masalasi umuman boshqa masala. Demak, distributorlik masalasi umuman boshqa masala. Hozir bir nechta so'zlarni aytib o'tdilar bizni. Demak, bu препятствие so'zini ishlatdilar, to'siq qo'yish, golosovna dedilar, asossiz gapirish, predziyata deb oldilar. Demak, bir qanaqadir bir noto'g'ri jihatdan fikr yuritish, odnobokka dedilar, bir tomonlama. Bularni bittasi ham to'g'ri kelmaydi. Sababi bizi bu masalada, ya'ni distributorning masalasida hech qanaqa ko'rsatma bermaganmiz. Biz faqat o'zimizning qarorimizni ko'rsatib o'tganmiz xolos. Shu masala qo'yildi, shu masala jihatdan jamiyat istagan odamlar shartnoma tuzishi mumkinligini qayd etib o'tganmiz. Bu informativ xarakterga ega narsa. Hech qanaqa ko'rsatma, majburiy jihati yo'q bu narsani. Bu narsani masalan bunaqa ko'ndalang qo'yib, bizni to'rtta jihatdan noto'g'rilikda ayblash o'zi mana predizatı yu adına bu kiydi, mana şu gerdan uzunu aksi bo'ladi nazarımızda. Bozorga kirishga to'sqinlik qilish esa azim avtomatik masalasiga tegishliydi. Boya aytib o'tganimdagi bu ikkita har xil masala. Rahmat. Rahmat. O'tirishingiz mumkin. Taraflarda boshqa iltimoslar bormi? Bir daqiqa. Javobgar sizda bormi? Mazkur agar e'tiroz bildirilgan fikrga nisbatan e'tirozingiz bo'lsa, ishingiz. Yana iltimosnomangiz. Nimadan iborat? Tomonlama O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy sud ishlarini yuritish to'g'risidagi kodeksining 34-174 modda talablari asosida. Boya aytib o'tgandek, pushaymonli sud ishlarini yuritish to'g'risidagi 34-chi moddasiga asosan, 34-chi moddasiga asosan iltimosnoma bilan taraflar murojaat qilishga haqli. O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 40-chi, 41-chi moddalarida tuhmat haqorat qilganlik uchun ma'muriy javobgarlik belgilangan bo'lib, ushbu kodeksning 245-chi moddasiga ko'ra mazkur toifadagi ishlar ma'muriy sudlar tomonidan ko'rib chiqiladi. O'z navbatida O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 139-140 moddalari tuhmat va haqorat qilganlik uchun jinoiy javobgarlik belgilangan. O'z navbatida yana aytishimiz mumkinki, o'sha ma'muriy sud ishlarini yuritish to'g'risidagi kodeksining 174-chi moddasiga agar sud nizoni ko'rayotganda shaxslarning xatti-harakatlari jinoyat alomatlari bo'lsa, u jinoyat ishini qo'zg'atish to'g'risidagi masalani hal etish uchun prokuraturaga yuborilishi ko'rsatilgan.
Bundan tashqari, Oliy sud plenum qarorini sud amaliyoti, fuqarolar va tashkilotlarning shani va qadr qimmati va ishonchli obro'sini himoya qilish haqidagi qonunlarni qo'llash to'g'risidagi plenum qarorida fuqaro va tashkilotlarning shani qadr qimmati ishonchli obro'sini kamsitadigan ma'lumotlar tarqatilgan taqdirda ularni himoya qilish sudlarning birinchi darajali vazifasi ekanligi belgilab o'tilgan. Joriy yilning 9-chi oktyabr kuni ommaviy axborot vositalari ishtirokida bo'lib o'tgan ochiq sud majlisida Uzoqdan Motors AJ vakili Otaxonov N. Otaxonova monopoliyaga qarshi kurash qo'mitasi tomonidan hukumatga soxta ma'lumotlar hujjatlar kiritilganlik to'g'risida ma'lumot tarqatilgani o'z navbatda sud ajrimiga asosan monopoliyaga qarshi kurash qo'mitasi tomonidan hukumatga taqdim qilingan hujjatlar sudga berildi. Sud ko'rib chiqdi. Yuqoridagilarga asosan, shuningdek qonuniylikni ta'minlash maqsadida Uzoqdan Motors vakili yana Otaxonovga nisbatan hukumat va fuqarolikka borib bo'lgan xatti-harakatlarga qonuniy baho berishni so'raydi. Rahmat. Yaxshi, iltimosnomangizni taqdim eting. Ya'ni mazkur iltimosnomada arizachi vakil Otaxonovaga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi Kodeksga binoan huquqiy baho berish so'ragansiz. Ya'ni agar bir yil davomida takrorlanganlik holatini ham baho berish kerak. Agar shunaqa holat bo'lsa, bir yilda jinoyat javobgarlik. Tushunarli. Mazkur holatda agarda tuhmat qilinganligi, ya'ni haqorat qilinganligi 40-41 moddaga binoan huquqbuzarlik alomati bor deb hisoblasangiz, belgilangan tartibda murojaat qilish, huquqni muhofaza qiluvchi idoralarga murojaat qilish huquqiga egasiz-ku. Egamiz. Bu masalan, chunki nima uchun aytayapman, hurmatli vakil, ma'muriy sud ishlarini yuritish to'g'risidagi kodeksda ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksda alomatlar tatbiq etilmasligini aniq va ravshan ko'rsatib qo'yilgan. Masala bu yerda o'sha har bir organ bekorga o'sha sud plenum qarorini aytmadan, o'sha sudlar tomonidan bu tushunarli. Munosabat bildirish kerak. Munosabat bildirish kerak. Tushunarli. Iltimosnoma yuzasidan arizachi vakili Otaxonovni o'zingiz eshitaylik. Marhamat, sizga nisbatan chunki kiritilyapti mazkur iltimosnoma. Xo'p, menga nisbatan, men nimadir haqorat qilganimni isbotlayversam. Nimadir haqorat qildim. Tushunarli. Iltimosnoma yuzasidan fikringizni bildiray. Qanoatlantirishimi, rad etishni so'raysizmi? Konechno. Albatta rad etishni so'rayman, chunki men hech qanday haqoratli so'z ishlatmaganman. Yaxshi, o'tirishingiz mumkin. Arizachi vakillari qo'shimchalaringiz yo'qmi iltimosnoma yuzasidan? Yo'q, hozir. Prokuror fikris. Bular sud mazkur ish bo'yicha kiritilgan iltimosnoma endi alohida tartibda ma'muriy javobgarlik bo'yicha o'zlari tegishli idoralarga murojaat qilishi mumkin. Shu sababli rad etishingizni so'rayman iltimosnoma. Sud o'z o'rnida ajrim qiladi mazkur iltimosnomani hal qiluv qarori bilan birgalikda muhokamasiga qo'yishi. Marhamat, boshqa taraflarda qo'shimcha iltimosi bo'lmasa Davlat, bormi qo'shimchangiz? Qo'shimchamiz bor. O'sha oldingi sud jarayonida da'vogar vakillar tomonidan qo'shimcha taqdim etilgan materiallarni noto'g'riligini isbotlovchi o'sha tahliliy jadvallar. Hurmatli sud, ruxsat bersangiz, yopiq bitta bitta, mayli. Yopiq qismiga tegishlidi. Mayli, sudga taqdim etyapsizlar, sud o'rganib chiqish uchun. To'g'rimi? Yopiq qismiga tegishlidi. Bu yerda ular bizani noto'g'ri kirildi, oshirib kiritildi degan xarajatlarni biz ular aytganidagi olganimiz to'g'risida. Demak, biz bu narsa to'g'irlab, ular aytganidagi qilib olganmiz shu narsani. Tushunarli. Taraflarda qo'shimcha iltimoslar bo'lmasa, marhamat arizachi vakillari muzokara so'z navbati sizlarga. Ariza yuzasidan kim bildiradi muzokaraga kirishadi? Erdanayev, marhamat, muzokara yo'q protokol. Avvalambor, assalomu alaykum, hurmatli sud, sud majlisi ishtirokchilari. Sudning muzokara qismida tomonlar arizachi vakili sudda keltirilgan barcha vajlarni takrorlab, suddan quyidagilarni so'radi. Tekshirilgan dalillarga asosan sizning bizning shikoyat arzamizni to'liq qanoatlantirib O'zbekiston Respublikasi Monopoliyaga qarshi kurash qo'mitasi maxsus komissiyasining 21/31 sonli ish bo'yicha 2020 yil 19 avgust kungi qarorini haqiqiy emas deb topishingizni so'raymiz. Shuningdek, Monopoliyaga qarshi kurash qo'mitasi tomonidan asoslantirilmagan ma'lumotlar asosida Uzoqda Motors aksionerlik jamiyatida tekshirish o'tkazilgan ruxsat olinganligi, tekshirish bir tomonlama va noxolisona o'tkazilganligi
jamiyat faoliyatiga aloqador tijorat sirlarini ommaga oshkor etish kuzatilganligi, ishni vakolati bo'lmagan komissiya tomonidan ko'rilganligi, tekshirish va ishni ko'rish jarayonida mansab vakolatidan suiiste'mol qilish holatlari kuzatilganligi, ishni ko'rib chiqish hamda qaror qabul qilishda moddiy va protsessual qonun normalar talablari qo'pol ravishda buzilganligi, tadbirkorlik subyekti bo'lgan jamiyatning faoliyatiga noqonuniy aralashish va ularning huquqlarini poymol qilganligi inobatga olib, vakolatimiz doirasida ularning javobgarlik masalasi hal qilish xususida xususiy ajim chiqarishingizni so'raymiz. Javobgar vakili, marhamat, O'zbekiston Respublikasi Monopoliyaga qarshi kurash qo'mitasi vakillari, muzokara uchun so'z navbati sizlarga. Shuningdek, javobgar monopoliyaga qarshi kurashish qo'mitasi vakili ham sudda bildirilgan vaj va asoslarni eslab o'tdi. So'ngra da'vogarning arizasini qanoatlantirmaslikni so'radi. O'sha navbatga o'lgan qoldi, arizasini rad qilishingiz. Rahmat, o'tirishingiz mumkin. Demak, barcha taraflar o'z fikrini, munosabatini, ya'ni asosiy kiritilgan ariza yuzasidan muzokara so'zini yakunlagan bo'lsa, marhamat, prokuror fikriz ariza yuzasidan. Tomonlarning taraflarining bergan ko'rgazmalar sud jarayonida men quyidagi fikrga keldim, ya'ni bu yerda qo'mitaga Vazirlar Mahkamasi tomonidan birinchi o'rinda o'z avtomotors aksioner jamiyatda o'rganish o'tkazish belgilanib, tegishli tartibda ma'lumot berilishi lozim edi, lekin bular tomonidan tegishli tartibda o'sha idoralardan ruxsatnoma olib, o'sha jamiyatda tekshirish o'tkazilgan, ammo tekshirish davrida moliyaviy faoliyatga kirilib, o'sha aniq hisob-kitoblarga tayanmagan holda narxlarni chalkashtirgan, ya'ni taxminiy narxlardan kelib chiqqan holda o'zlarining qarorlarini qabul qilishgan. Undan tashqari mana shu komissiyaning qarorini qabul qilishda Vazirlar Mahkamasining O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2019 yil 15 maydagi 402 sonli qarori bilan tasdiqlangan O'zbekiston Respublikasi Monopoliyaga qarshi kurash qo'mitasi to'g'risidagi nizom Vazirlar Mahkamasining 2005 yil 12 oktyabrdagi 225 sonli qarori bilan tasdiqlangan nizom talablariga to'liq rioya qilinmagan. Ya'ni komissiya qarori, komissiya yig'ilishlari o'sha nizom talablariga, shuningdek monopoliya tomonidan ishlab chiqilgan yo'riqnoma talablariga to'liq rioya qilinmaganligi o'sha ish jarayonida, ish hujjatlarida va mana shu sud jarayonida o'z isbotini topgan deb hisoblayman. O'zbekiston shu sababli quyidagi fikrga keldim, ya'ni arizadagi vajlar, ish hujjatlari, barcha hujjatlar, shuningdek sud jarayonida taraflar bergan tushuntirishlar inobatgan holda o'z isbotini topgan deb hisoblab, arizachi o'z avtomotors aksiyadori jamiyatining javobgar O'zbekiston Respublikasi monopoliyaga qarshi kurash qo'mitasiga nisbatan maxsus komissiyaning 21/31 sonli ish bo'yicha 19 avgust 2020 yilgi qarorini ahamiyatli topish haqida arizasini qanoatlantirish lozim deb hisoblayman. Rahmat, prokuror, yozma fikringizni taqdim eting. Tak. Demak, taraflar muzokara so'zini yakunlagan bo'lsa, bo'ya sud majlisi jarayonida bir fuqaromiz sud majlisini bo'lgan holda kirib kelgan edilar. Shuni ham bir yo'la bildirmoqchi edik. Fuqaro Abduvohid Kasimovich Nazarov ekanlar. Bu kishi demak, fuqarolar murojaatlari to'g'risidagi qonun talabi bo'yicha murojaat qilganlar va mazkur qonun talabiga asosan murojaatga 17 avgust 2020 yilda javob xati yuborilgan ekan. Va javob xatdan norozi bo'lsalar, qonun talabiga ko'ra, demak, yuqori turuvchi organiga shikoyat qilish huquqiga egalar. Ish bo'yicha taraf hisoblanmaydi. O'tirish taklif etildi ochiq sud majlisi deb o'tirmaganligi sababli bu muhokama qilinishi lozim topmaydi. Taraflar qo'shimcha boshqa replika, ya'ni luqma so'ziga ega emasmi? Sud yakuniy hal qiluv qarori qabul qilish maqsadida maslahat xonasiga kiradi. Sud qaror qiladi. Arizachi UZ Avtomotors aksiyadorlik jamiyatining javobgar O'zbekiston Respublikasi monopoliyaga qarshi kurash qo'mitasiga nisbatan maxsus komissiyaning 21/31 sonli ishi bo'yicha 2020 yil 19 avgustdagi qarorni haqqi emas deb topish haqidagi shikoyat arizasi qanoatlantirilsin. O'zbekiston Respublikasi monopoliyaga qarshi kurash qo'mitasi maxsus komissiyasining 21/31 sonli ishi bo'yicha qarori haqqi emas deb topilsin. O'zbekiston Respublikasi monopoliyaga qarshi kurash qo'mitasidan arizachi UZ Avtomotors aksiyadorlik jamiyati foydasiga
Şikayet getirişte tölengen davlat borcu 2.200.000 so'm ve 20.000 so'm poşta harajatları undurulsun. Cevaplar, Özbekistan Respublikası Monopoliyaga Qarshi Kurash Qo'mitasiga arizachi Uzavto Motors vakili Otaxonovaga nisbatan tuhmat va haqoratdan iborat bo'lgan xatti-harakatlarga qonuniy baho berish uchun asoslovchi hujjatlar bilan tegishli huquqni muvofiq qiluvchi organlarga murojaat qilish huquqi tushuntirilsin. O'zbekiston Respublikasi Monopoliyaga Qarshi Kurash Qo'mitasi tomonidan qonun hujjatlari talablari buzilganligi holati yuzasidan xususiy ajrim qabul qilinsin. Hal qiluv qaroridan norozi tomon 20 kunlik muddat ichida Toshkent shahar ma'muriy sudiga apellyatsiya tartibida shikoyat keltirishi, prokuror protest keltirishi mumkin. Raisligi etuvchi Davlatov.